Assalomu alaykum hurmatli gul shaydolari. Mana bugun sizlarga va'daga muvofiq atirgullar haqida ma'lumot berib bormoqchiman. Biz bilamizki, har bir xonadon sohibi o'z xonadonida, tokchasida atirgul parvarish qilishni istaymiz. Buning uchun birmuncha sir asrorini ham o'rganib olishimiz kerak. Olib kelingan atirgulni shunchaki tokchaga qo'yib parvarish etish ham mumkin emas. Buning uchun mana atirgulimizni muntazam ravishda oziqlantirib borishimiz kerak. Hozir sizlarga qanday oziqalardan foydalanish kerakligini ko'rsatib o'taman. Mana atirgulimiz ham juda ham chiroyli bo'lib gullab kelib turibdi. Buning uchun gullab bo'lgan bandlarni ham kesib boramiz. Bunday qilishimizdan maqsad keyingi novdalari yaxshilab o'sib, gullashiga kuch berishi uchun. Mana bu yerda sariq barglari ham bor ekan, bularni ham olib tashlaymiz. Kesib olib tashalgan joydan esa yangi novdalari chiqadi. Qish davomida tokchangizda muntazam ravishda gullab boradi. Tartibga keltirib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, gullab bo'lgan novdasini yon tarafidan yangi gul bandlari o'sishga tayyorgarlik qilyapti. Mana kesib oldik. Atirgulni ham qish mavsumida birmuncha oziqalantirib borishimiz kerak. Buning uchun asmakotdan foydalanib boramiz. Buning uchun 30-40 dona asmakotdan foydalanamiz. Mana solib oldik. Chamasi choy qoshiqda bir qoshiq. Va buni gullarni tuproq qatlamiga ildiziga yaqinroq bo'lgan joyga ko'mib chiqamiz. Mana gulimizga oziqa ham berib oldik. Endi esa sug'orishni boshlaymiz. Eslatib o'taman. Berilgan oziqalar 3 oy davomida sekingina ildiz sistemasigacha erib yetib boradi. Demak, 3 oygacha oziqa ham bermasligimiz mumkin. Atirgul juda ham suvni xush ko'rganligi uchun suvni shunchaki namlantirib emas, atirgul to'yguncha suv berishimiz kerak. Shundagina baylari yaltirab yashnab o'sadi. Mana gulimizni sug'orib oldik. Eslatib o'taman, atirgullarimiz juda ham kasalga chaluvchan. Shuning uchun birmuncha kasallardan forig' bo'lish uchun maxsus dorilardan ham foydalanib turishimiz mumkin. Bulardan shira kasalligiga juda ham moyilchan bo'ladi. Yana un kasalliklari ham bo'lib turadi. Uy sharoitida ham dorilardan foydalanishimiz mumkin. Buning uchun 1 litr illiq suvga 3-4 tomchi yodni tomizib, aralashtirib, baylariga sprey shaklida purkab boramiz. Bu muolajani bir oyda bir marta takrorlashimiz tavsiya etiladi. Bunday qilishimizdan maqsad gulimizni kasallikdan forig' bo'lish uchun, profilaktika uchun ham foydalanib boramiz. Gulimiz sog'lom, o'ziga yarasha xususiyatga ega bo'lgandagina mana bu holda gullari ham muntazam ravishda gullab boradi. Atirgullarimiz xonaki sharoitida parvarish qilingani bilan hovlidagi atirgullar bilan birmuncha farq qiladi. Shuning uchun atirgullarimizni doimiy yorug'lik tushadigan tokchaga qo'yish tavsiya etiladi va muntazam ravishda barglariga suv purkash orqali namlikni ham yetkazib berishimiz kerak. Eslatib o'taman, gullarga suv purkaganimizda aslo atirgulni gullariga va g'unchalariga ham suv tegish mumkin emas. Bu holda gullarimiz birmuncha xunuklashadi. Shuning uchun suv purkaganimizda birmuncha gulini ushlab turamiz. Suv purkaymiz. Gullariga suv tegmasligi uchun. Suv tegsa gullari xunuklashib qoladi. Suv purkashimizdan yana bir maqsad namlikdan tashqari har xil hasharotlari va chang g'uborlari bo'lmasligi uchun. Oddigina xona haroratida turgan suvdan foydalanamiz.
va yana shuni eslatib o'taman. Atirgullarimiz muntazam ravishda gullashi uchun bir oyda bir marta gumi oziqasidan ham foydalanib kelishimiz mumkin. Mana suyuq oziqa gumi 1 litr tindirilgan xona haroratidagi suvga 5 gram suyultirilgan gumi oziqasidan solamiz va bir oyda bir marta gulga suv bilan birga oziqa sifatida berib boriladi. Atirgulimizni biz bilamizki, hovli guli sifatida parvarish qilinadi. Xohishimizga ko'ra bahor oylarida hovliga olib chiqib ekishimiz mumkin. Bugungi tavsiyalarim shulardan iborat edi. Sizlar bilan Sevara Ishonqulova bo'ldi. Xayr, sog' salomat bo'ling.